Bugun xorijga ishlash maqsadida chiqib ketayotgan ba'zi fuqarolar tashqi migratsiyaning huquqiy asoslarini to'liq tushunib yetmaganligi sababmi u yerda turli muammolarga uchramoqda va buning natijasida jabr ham ko'ryapti. Shunday holatlarni inobatga olgan holda O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasining parlamentdagi fraksiyasi bu yo'nalishdagi muammo va masalalarni muhokama qildi. Oilasiga moddiy ko'maklashish ilinjida o'zga yurtlarga ish izlab ketayotgan yurtdoshlarimiz soni borasida hech bir mas'ul idora aniq raqam taqdim etmaydi. Ularning ba'zilari 1,5 million desa, ba'zilari 4,5 million muhojirlarimiz bor deydi. Gap shundaki, nolegal yo'l bilan sarhatlardan o'tganlar ham mavjud. Odamni yuragini qiynaydigan, odamni nima deydi, vatandoshini o'sha joylarda qiynalib yurganini ko'rib, o'yladikki, biz parlament vakillari ham kerak bo'lsa shunga mas'ul vazirliklar ham yoki mana shu ish o'rni yaratadigan davlat organlari ham afsuski hali bu darajada o'zini his qilgani yo'q degan fikrga kelish mumkin. Deputatlar ayni borada tartibga solinmagan ishlar, jumladan mehnat migrantlarini o'qitish, til bilish darajasini oshirish, huquqiy madaniyatini yuksaltirish mexanizmlarini ishlab chiqish zarurligini aytishdi. Milliy tiklanish demokratik partiyasi faollarining 1-5 oktyabr kunlari Rossiya Federatsiyasiga qilgan safarlari va u yerda migrantlar, jumladan qamoq jazosini o'tayotgan o'zbekistonliklar bilan uchrashuvlar tashkil etganlarini ma'lum qildi. Davra suhbatida ishtirok etgan fuqaro Sano Barjumanova aviatsiya sohasi bo'yicha bilim olish uchun ketgan o'g'li Marufjon Shakarov noo'rin ayblovlar bilan qamoqqa hukm qilinganini bildirib, uni vatanga qaytarishda ko'mak so'radi. O'g'lim o'qishga ketdi 2016-yil aviatsiyaga. O'sha yerda dokument topshirib, nima qilib yurgan paytda ko'chada o'g'limni politsiya xodimlari noqonuniy ravishda kelib, dokumentingni ko'rsat degan. Keyin o'g'lim dokumentini ko'rsatgan paytida, keyin bir marta tekshirib qaytarib bergan. Keyin aytgan oldida bitta sherga aytgan, bunaqa kelgindilari degan, telefonni tekshirish kerak degan. Keyin o'g'lim aytgan, mana bemalol degan, telefonni ham tekshiringlar degan. Shunda cho'ntagidan birini ko'rsatgan. Men buni bilasanmi degan. Yo'q, bunaqa narsa ko'rganmisan desa, yo'q degan. От сегодняшнего дня это твой будет, деп чонтагига солатган пайтда оғлим қолини қоқ ўғари. Қонуний ва амалий ёрдам беришларини сўрайман. Бундан кейин бефарқ бўлманглар, илтимос. Саноқлар дунёда мурожаати бўйича партия қандай кўмак бера олади? Республика прокуратурасы, Адлия вазирлиги, ўша ташқи меҳнат миграциясы биз билан бирга борди ўша вакиллар. Мана ишончим комилки президентимизнинг талаби hukumat rahbarining talabi dunyoni qaysi chetda bo'lsa ham bizni bolalarimiz agar shunaqa holatga shunaqa vaziyatga tushib qolgan bo'lsa biz baribir qutqarib olamiz ularni. Hozir bola sudni hukmi bilan qamoqda o'tiribdi. Lekin hozir shu bolani o'zi va onasi bizga berayotgan ma'lumotlar asosida bu noqonuniy hukm qilinganligini biz bilamiz. Va shu asosda yuristlar bilan, malakali yuristlar bilan, xalqaro miqyosdagi advokatlar yordamida ish olib borilyapti hozir. Davra suhbati so'ngida tashqi mehnat migratsiyasi to'g'risidagi qonunni qabul qilish taklifi bildirildi. Azizaxon Ilyosxonova va Sirojiddin Husanov, Yoshlar.